Ana endi men chiqmoqchi bo'lgan joy ana shu qo'lim turibdi ekan. Mana shu yoqqa chiqmoqchiman. Nasib bo'lsa, bo'lmasa ketdik. Men sizlarga hozir pista daraxtini ko'rsataman. Handon pista. Mana bu handon pista daraxti. Lekin mana buni bilmadim. Bu yovvoyi bodommi? Tikanaklari bor ekan. Men kelgan joy Urgutda joylashgan Kamangaron o'rmon xo'jaligi. Mana bu joyda yovvoyi bodom, pista, yovvoyi pista, bir necha turli daraxtlar ekilgan, ya'ni saqlanib qo'ygan. Men bilganim shu eng ko'p daraxt o'rmon sifatiga bunaqa qalin o'rmon emas-ku. Mana bunaqa cho'ramonlar ham boqiladi. Yana bir qiziq ma'lumot. Mana shu sigirlar kech bo'lgan payti o'zini uyiga o'zi boradi. Bir kishi kelib olib ketadigan darajada emas. O'zi kelib, o'zi ketadi. Men bir necha marta guvoh bo'lganman. Ana buni qaranglar. Daraxtlar bir tekisga ekilgan. Bu o'zi chiqmaganmi? Ekilgan mana. Bir tekisda ekilgan mana. Xuddi mana shu tarafda ham shunaqa. Ko'zlagan maqsadimizga ozgina qoldi. Bu to'g'ri, hech narsani hal qilmasligi mumkin. Bunaqa joyga ko'pchilik chiqqan bo'lishi mumkin. Lekin men Kamangaronni o'rmoniga, shu joyiga birinchi marta chiqishim. Ya'ni birinchi marta kelishim. Anaqa. Atrofda go'zalligini qaradi. Mana. Yana bir qiziq narsa mana qarang. Mana bu Kamangaron suv ombori. Mana bu o'simlik haqiga hamma biladi. Bu ko'k o't deyiladi, ya'ni ko'k o'ti. Bu dalinasi bor. Dalinasi muntazam chiqib turadigan odamlarga uni choy qilib ichsa, rosa ketadi-ku. Missiyani tugatdik desak ham bo'ladi. Xullas atrof. Mana banana bor ekan-a? Chiqishimiz shart emas. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, like, comment yozib qo'yasizlar. Nasib bo'lsa, agar mana shu joyda borib ko'rsat desanglar, agar ko'proq videolarimiz like va comment yig'sa, borib ko'rsatamiz. Muammo yo'q. Olovimiz ham tayyor bo'ldi. Tabiat qo'yniga mamnuqa qilib yotib olib dam olishga aytsin-a.
Qani, bismillah. Bugungi sarguzashtni shu yerda tugatamiz. Qaytamiz, Xudo xohlasa. Salomon qayta olsak.